Selamünaleyküm Hamiye. Bize elektrik mürüye geldi. Bu mürüye 20 watt da 40 watt da işte. Bu motor seken. Kıyo motor seken. 40 watt da işte. Alıp gelişti. Daha kalırsa apartıda ise alıp geçirip görmemiz. Koldan kendince. Yoksa tablo yanıttı. Bana. Dokur dokur kuvvetliyken. Yani işlemi kaldı. Bir maddeye dık kayıtıp işlemi kaldı. Şimdi bana gaz rüçge, motorla, hamas tekşirilerdi. Ben daha önce köpçülük ekelesiyle aytasıyla tablo yanıttı dostuyla tablo yanı uğradı. Bitti pilus, bitti minus simge. Şunu da tökü pilus müzik ulusuyla kursu uğradı. Kogani pilus kiptir, zaten ne birisi yanı uğradı kogani Power rodlar, hamas işte uğradı. Maç tablo yanıp dursa, hamas işte uğradı. Fara, mara, balabatlarla. Eğer bu tablo yanmaya kosa, başka kosa, tablo yanmaya kosa, işte minyası var. Hazır ben bu bortu niye açık kursdum, minyasını aldı da pırdantılını kurasla. Böldü, koyan narsasını ben bilmiyim. Koyan narsasını, gaz rüçganı, minyanı, motorru aparatga solib tekshirib ko'rish kerak. Boshqacha variant yo'q. Anonimni ma'lumotimni deb palochadigan anaqa yo'q. O'shaning uchun ustiga olib boringlar deb aytaman doim ko'p. Hozir mana bortini yechamiz. Mana bu yerdan qotirib tashlashdi anaqa. Bortini yechamizda, xudo xolasa yog'larini ham ko'rsatib beramiz qo'ldan kelgancha. Nima bo'lgan? Balki motor kuyganmi? Mana xudo xolasa ochib oldik. Qarayla. Bittada chiqolib kuygan. Agar motor ham kuyib ketgan bo'lmasa, endi ochib ko'ramiz motor. Mana hozir ikkitasi ishlayapti, bittasi ishlamayapti. Motor ochib ko'ramiz endi. Balki motor kuygandir. Agar dachi xola kuygan bo'lsa, dachi xolasi alishtirib yurgizsak bo'ladi. Mana shunaqa apparatda ko'riladi. Man poloch olmayman. Motor o'lganmi, miya o'lganmi, gaz ruchka o'lganmi? Hozir birinchi o'rinda motorni ko'rdim, motor o'lgan. Motor o'lmagan, motor dachi xolasi o'lgan. Endi ochamiz. Motor chochganimizda balki motor kuyib ketgan bo'lsa, motori yangilanadi. Agar motor kuymagan bo'lsa, dachi xolasi yangilanadi. Shu akala. Ko'p akalarga aytaman tushunmaysizlar sal xafa bo'lganday bo'lasizlar lekin mana mana shunaqa apparat bo'lmasa mana sizlarga o'xshagan oddiy insonman mana ikkita qo'lim bor oyog'im bor boshqa hech bola qilolmayman mana shu apparat mani usta qilib turibdi shunaqa gaplar akalar mana xudo xohlasa mana datchik qo'lasini alishtirdik mana shu datchik qo'la bo'ladi mana shu datchik qo'lani aniqlaydigan apparat mana mana bu bo'ladi Mana motor ishlamayotgan motor. Mana ishlaydi. Ko'rdinglar, zavodit bo'ldi. Buni xudo xolasi yurgizib minib ko'rsatib beramiz. Paykada paykalab apparat o'lchab mana datchik qo'llar har xil gaz ruchkagami boshqa gami har xil datchik qo'llar mana nechchisi deyilsa shularni qo'yib o'lchanaveradi qaysi biri aniqsa shunaqa gaplar endi qo'yamizda yurgizib ko'ramiz xudo xohlasa yaxshi yursa bo'ldi egasiga aytib beraveramiz xudo xohlasa bunaqa xizmatlar bo'lsa olib kelaverasizlar agar motor o'lchataman gaz ruchka o'lchataman desanglar motosiklni olib kelmasanglar ham shundoq o'lchab gaz ruchka datchik qo'llarini motor datchik qo'llarini o'lgan o'lmaganini bilib bera olishim mumkin lekin miyani emas datchik qo'llar gaz ruchkani ham faqat bilib berishim mumkin shundoq yechib kelsanglar to'g'irlab bera olaman mana xudo xohlasa motorni qo'yib oldik endi yurgizib ko'rsatib beraman sizlarga задницы болды
birinchi ko'rish, ikkinchi ko'rish, uchinchi ko'rish. Birinchi ko'rish, ikkinchi, uchinchi ko'rish. Mana xudo xolisi ishlatib qo'ydik. Endi tushib minib ko'ramiz. Mana xudo xolisi yurgizib tekshirib ko'ramiz. Bismillah. Yurattık. İşler cöyde. Xolasa yurgizib qo'ydim. Qo'ldan kelgancha o'zingizlar ham ko'rdinglar. Bitta datchi xolasini motorini almashtirib berdim. Motordagi datchi xolani almashtirib berdim. Xo'p, xudo xolasa olib kelaverasiz, qo'ldan kelgancha to'g'ilaveraveramiz. Xolasizlar shunaqa motor o'zini olib kelsangiz ham bo'ladi. Ichi toza, kuymagan bo'lsa, datchi xolasini almashtirib beraveraman. Gaz ruchkada ham datchi xolasini almashtirib beraveraman. Lekin qatib ketgan desanglar, mana hozir sizlarga o'xshab men ham qarab turibman. Agar shu buzuq bo'lsa, qatib ketgan desanglar, bilmayman men ham sizlarga o'xshab. Shuni to'g'ri tushuninglar akalar. Men ustaman, meni instrumentim usta qiladi. Instrumentim bo'lmasa bu qo'lim bilan topa olmayman men bular. Misol uchun qatida to'k ketyapti, qatida qancha necha volt to'k turganini hech kim ko'zi bilan ko'rib topa olmaydi ham, bila olmaydi ham. Apparatimni qo'yaman. Mana bu gaz ruchkaga apparatimni qo'yaman, ko'rsatadi. Miyaga apparatimni qo'yaman, ko'rsatadi. Motorga apparatimni qo'yaman, ko'rsatadi. Shunaqa topaman. Boshqachasiga gapira olmayman. Tablo yonmotgan bo'lsa, aytaman, miyaning oldida bunday oq birdantili bo'ladi. O'shanisini qo'li, o'shani ko'rsatman masalaga, avvalasi keyingisini ko'rsataman. O'sha narsasini yangilasa bo'ldi, ishlayveradi. Gaz ruchka, miya, mana shunaqa unaqalar bo'lsa, miyani remont qilolmadim. Hozirgi paytda motor, gaz ruchkalarni remont qilib beraman. Bunaqalarni urilgani, pachaq bo'lganini ham zapchastka olamiz. Butun eskilarni ham zapchastka olaveramiz. Xo'p. Bularga zapchastlar 1.5 minglarga ko'proq zapchastlar, miya, motorlar bor. Olib kelsanglar, perdelka qilib ham, boshqa qilib ham, yurg'izib ham, yo'q joyiga to'g'rilab ham qilib beraveraman, xudo xolasa hammasini. Qo'ldan kelgancha to'g'ilaveraman. Olib kelaverasizlar. Nima xizmatlar bo'lsa, buyuraman. Manzilimiz Toshkent viloyati Piskent tumanida. Xudo xolasa, mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, olib kelaveringlar. Lekin miyani quruq o'zini olib kelsanglar, qilib bera olmayman. Buni bilmayman. Gaz ruchka, motorni to'g'rilab ko'rib bera olishim mumkin. Qolgan joyini bilmayman. Apparatda, shuning uchun doim aytaman, ustalarga olib boringlar, ustalarda apparati bo'ladi, bunday bunday o'lchaydida, ko'radi, topadi, aybini to'g'irlab beradi. Bo'lmasa, gaz ruchkani, motori, miyani, uchtasini shunday olasizda, shunday qo'yasizda, yangi bo'ldi ishlaydi. Agar kabellarda, qaytadada, stikerda ayb bo'lmasa, ishlaydi. Shunaqa qilib qolasizlar bo'lmasa. Shunaqa gaplar akalar ukalar. Xudo xolasa, videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Podpisatsiya ham bosinglar. Qo'ldan kelgancha mana shunaqa yaxshi usta qidirib yurganlarga jo'natib qo'yinglar mana shunaqa videomizni, boshqamizni. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman, telefon qilib olib ko'raversiz. Manzil Toshkent viloyati Piskent tumanida. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Tinch bo'lasizlar. Rahmat hammaga.